Assalomu alaykum, o'zimni pompaloqlari. Assalomu alaykum, o'zimni nozik nihollarim. Hurmatli nozik nihol pompaloqchalar, ustimizdagi modeldan man, masalan, kelinimga va xolalarimga подарка qilmoqchiman hayitga. Menga ham sovg'a Nima qilasizlar? deysizlar? Sizga подарка qilaman. Mani 5 ta opalarim bor. Opalarimga, xolalarimga, ammalarimga, Xullas, kenaylarim, hammaga. Opoqlarim, hamma hammaga qudalarimimiz Xullas, bor. Tushunarli. Bo'lmasa bunday qilamiz, keyin bu ko'ylagimiz materiali ХБ, yozga ham kiysa bo'ladigan material. Zo'r, Va shu ham качество si ham zo'r. И keng keng mo'l ko'l bichilgan. Mana man hozir 52 размер kiyganman, 52 размер ham katta katta turadi. Eng kichkina размер i nechadan boshlanadi keyin? 48 dan. 48 dan. 48 dan 64 gacha bemalol keladi. Доставка xizmatlarimiz ishlaydi. Zebo kelinmi o'zi sizga доставка dan yetkazib beradi. Hurmatli qizlar, pompaloqlar, nima qilib o'tiribsizlar? Biz sizlarga расцветка larni qo'yib berganmiz. Xohlagan rangingiz расцветка sidan размер bor. Подарка qilsanglar qudangizga, opa singlingizga, Zebo kelim xolasiga, opachasiga, singlisiga, mani opa singlim xolamga hayit ayyomiga yoki bo'lmasam 8 martga yoki bo'lmasam Navro'z bayramiga yoki bo'lmasam bir sumalak halimlarga Tug'ilgan kunlarga, hammaga, Да, quda ko'rishga borishga ham, hammasiga ketadi. Kiysa bo'ladigan model. Eng главный si 70 gacha ya размер, qizlar. Shoshilamiz. Narxini esa вообще bomba скидка. 129 ming so'mga beramiz. 129 mingga necha xil rangi bor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 xil rangi bor. Bemalol доставка xizmatlarimiz ishlaydi. Mana bu nomerlarga Telegramdan yozsanglar, keyin bilan sizlarni hayit ayyomiga, ro'za Ramazonga bizadan sizlarga shunchaki xolis xizmat sifatida hadya qilib beryapmiz. Hurmatli qizlar, bunga bee'tibor bo'lmanglar. Ichidan 10 tagina odamni tanlab olamiz, ichida bitta бесплатно подарка sini ham qo'shib berib yuboramiz keyin доставка dan. Xolis xizmat siz uchun ishlaydi. Sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Duxtari Pari har doimgidek sizlar uchun xizmatda.